Internetda oson hamda qulay tarzda pul ishlashni xohlaysizmi? Aynan shu istakda bo'lganlar uchun bukmekerlik kompaniyalari orqali birinchi depozitingiz uchun 100% gacha bonus olishni istasangiz, kanalimizda har kunlik bepul vaucherlar hamda bepul strategiyalardan ham boxabar bo'lishingiz mumkin. Apple Fortune, Dice hamda shu kabi ko'plab games o'yinlari uchun juda samarali bo'lgan strategiyalarni o'rganasiz. Mortal Kombat o'yini uchun ham ko'plab stavkalarni You already know when the click come through to the shit, then it's about to be a showbiz. Yeah, I know, know. Kazida uchta strategiyani bir donasi chiqsa, bittasini olamiz. Yaxshilab e'tibor beringlar. Keyingi videoda yangi yana strategiya bor. Bitta yo'nalish, faqat bitta yo'nalishda. Yanchib tashlaymiz, do'stlar, buni. 3000 so'mdan. Faqat bitta yo'nalish, faqat oldiga bitta yuriladi va strategiya taqdim etiladi. Xo'p, birinchimiz, agarda chap tarafda, mana chap tarafda oxirgisida yana xuddi hozirgi holatda kelib tushadigan bo'lsa, mana biz shu ko'rsak, bunga tushadigan bo'lsa, strategiyani qanday qilinishini sizlarga taqdim etiladi. Xo'p, juda ham yaxshi. Birinchi strategiyamiz. Xo'p, давай, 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 давай. Qani 300 ming so'mdan boshlaymiz. Yaxshilab e'tibor beringlar. Ketdi. 3 koeffitsient, do'stlar, 3 koeffitsient. Albatta shunday bo'ladi. Bo'ldi. 900 mingni sanchib oldik. Keyingi strategiya boshqacha bo'ladi, lekin ana shu yo'nalish bo'ladi. Yaxshilab e'tibor. 3 ta kamikazedan 3 koeffitsient bomba sizlarni kutib turibdi, do'stlar. Pulimizni qaytarib olamiz. 990 ming. 3 koeffitsient. 2 million 100. Xo'p, chiqdik. Bo'ldi, biz oldik. Apple Fortum, Apple Fortum olma 3000 so'm. Ha, yaxshilab e'tibor beringlar. Stavka qilinganda, mana bu yaxshilab e'tibor beringlar. 2 marta tishlangan olma chiqishi kerak. Bo'ldi, va hokazo, qolgani davom etiladi. Muzika qo'yib kutamiz. Shunchaki kutiladi. Ochiq gap. 4 koeffitsient, 4 2 koeffitsient. Sinalgan kontoralar faqatgina Dbet, Linabet, 1xBetda sinaldi, xolos. Betwinnerda, обязательно Betwinnerda ham stavka qilindi. Yaxshilab e'tibor beringlar. Stavka qilinyapti turgan hisobga men hadeb bitta kontorada o'ynayversalaring, bu sizlarni o'sha olishni payida bo'ladi. O'shaning uchun almashtirib, almashtirib stavka qilinglar. Masalan, 2 o'yin o'ynasalaring, 2 kun boshqasini o'ynanglar. Masalan, 2 million, 2 milliondan to'rttasiga masalan 8 million tashlaydigan bo'lsalar, kuniga bir 500 mingdan yutsalar ham 2,5 milliondan, masalan, 3 uchovsida ham, to'rtta kontorada to'rtovsida ham 500 mingdan 2 million bo'ladi. Kuniga o'ynasalaring ham bo'ladi. Bo'lmasam bir kun o'ynab, bir kun dam olishlaring mumkin. Xullas, xohish o'zlaringni, qaysini o'ynaydigan bo'lsalar. Men sizlarga haligi motivatorlik qilganim bilan va o'zini aytganini qiladi. Xo'p, faqat birinchisini yutishini kutamiz, shunchaki kutamiz, do'stlar. U mana patrat 3 ta chiqdi. 3 ta chiqdi. Ikkita o'zi yetadi. Xo'p, bunga Apple Fortune yana qanaqadir o'sha olmaga o'xshagan o'yinga 500 mingdan qo'yish juda ham xato, do'stlar. Ochiq gap. Shunchaki 200 ming yo 250 mingdan bosish kerak. Shunchaki ham bo'ladi. Masalan, kuniga 2 marta o'ynagan bo'lsang 250, 200 ham yaxshi. Qani ketdik, do'stlar. Birinchisi. Qani, qani, qani. 4 2. Cho'p beraman. Xullas, videoni qayta-qayta ko'rib kuzatishim kerak. Bitta qoldi, mana bu yangi o'zgarish holati bo'lgan. Xuddi bu ham xuddi o'sha holatda ketadi, faqat shunchaki kutiladi xolos. Qani, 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 mana bu o'yin. Mana. Win Games of Techlog. Shunaqa qiladimi? Xullas shunaqa. Inglizcha sal boshqacha. Xo'p, bu ham xuddi o'shanday strategiya bir xil ikkovsi ham shunchaki ko'p kutiladi xolos bunda ham. Bu ham xuddi shunaqa. Xo'p, kamikazedan bitta ko'ramiz, kutamiz, bo'lmasa xuddi shunaqa qilib stavkani yoramiz, do'stlar. Kamikazedan bitta portlataylik. Normal 3 koeffitsient, endi yaxshida bu ham. Xo'p. Xo'p, birinchi strategiya. Qani yana bitta. Yo, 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 yo. Mana strategiyalar chiqib qolsa, foydalanib olaveramiz, do'stlar. Maqsad pulni bosish kerak-da. Yaxshi. Yo'q. Yaxshi. Yana bitta ishni o'ziga kelsa ham bu ikkinchi strategiyamiz. Yaxshi, o'zi chiqdi 2 marta. Tak. Yaxshi. Ketdik. Oy, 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 biz kutgan edik bu narsani, kutgan edik. Yaxshi, 800 ming qoldi, judayam kutgan edik. Yo'q, bu hisobki dam olgan akkaunt, o'shancha minusimiz bo'lmaydi. Так, tomog'im achishgan, qaranglar, do'stlar. Ketdik, biz kutgan edik. Tars, 2 800 000, shuncha urinish billat. Mayli, давай, yana bitta bosamiz, sababki bir maza qilyotgandik. Yaxshi, yana natija, biz yana bosamiz, yana bitta. O, yana xuddi o'sha hol, xuddi o'sha holat, plyus 360, 360 bilan gradusda solamiz. Yaxshi, bu safar yordik, bu safar yordik, 4,5 million so'm. Xullas, cho'paperim ko'rilgan strategiya вообще bomba va o'zini oqladi. Qanchalik tushdik, qanchalik ko'tarildik. Xullas, debetdan stavka qilindi, debetda sinab ko'rishlarim. Keyingi videomiz 1xBetda juda ko'pchilik kutyapti bo'ldi. Yana ham xuddi yana bitta strategiyamiz bor. Sizlarga taqdim etiladi, do'stlar. Shunchaki like, подписка bosinglar, bemalol ro'yxatdan o'tganlar bemalol bonuslarni olishlari mumkin. Rozi.